Endarzon narxlarda O'zbekistondan Rossiyaning Krasnodar, Rostov-na-Dono, Volgograd, Saratov, Sochi, Krim, Stavropol shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Farg'onada 4 qavatga mo'ljallangan turar joy binosi 7 qavat qilib qurildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona shahrining Registon ko'chasida joylashgan turar joy binosi rejaga ko'ra 4 qavat emas, 7 qavat qilib qurilayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Holat yuzasidan qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligi munosabat bildirdi. Buyurtmachi manba dasma qisqartirib ko'rsatilgan XL tomonidan qurilayotgan Registon ko'chasidagi bo'sh yer maydonidagi 4 qavatli turar joy binosi, avtoturargoh, bolalar maydonchasi qurish hamda tutash hududni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish obyekti inspeksiyasidan 2018-yil ro'yxatdan o'tgan. Qurilish ishlari boshlangan obyektda inspeksiya tomonidan doimiy nazorat ishlari olib borilgan. Qayd etilishicha, turar joy binosining loyiha hujjatlarida 4 qavat qurish belgilangan, amalda esa 7 qavat qilib qurilgan. Ushbu obyektning 5, 6, 7 qavatlarni qurish uchun pastki qavatlarni yuk ko'tarish qobiliyatini o'rganish bo'yicha Inspection Work tomonidan tayyorlangan texnik xulosaga asosan yuqori qavatlarni yengil qurilish materiallaridan bajarish tavsiya etilgan. Lekin buyurtmachi XL va pudratchi Ikat Vodiy mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ushbu xulosaga asosan loyiha hujjatlari qayta to'liq ishlab chiqilmagan. Shuningdek, belgilangan tartibda ekspertizadan o'tkazilmagan hamda inspeksiyaga xabarnoma yuborib, ro'yxatdan o'tmasdan qurilish ishlari amalga oshirilgan. Ushbu holat yuzasidan Farg'ona viloyat qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi tomonidan obyekt qurilishini to'xtatish to'g'risida 2022-yil 12-dekabrda yozma ko'rsatma berilgan. Aniqlangan qonun buzilish holati yuzasidan 2022-yil 26-dekabr kuni ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bo'yicha bayonnoma rasmiylashtirilib, ma'muriy sudga yuborilgan. Bugungi kunda obyektda qurilish montaj ishlari to'xtatilgan. Sedan haqida payg'ambarimiz nima deganlar? Alaykum bi hadhihi al-habati as-sawda. Fa inna fiha shifa min kulli da'in illa sam. O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Hoziroq buyurtma bering. Rossiyaning barcha shaharlariga yetkazib berish xizmati mavjud.